Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 6-noyabr. Toshkent numarida avtobusimiz mana kirib keldi. Xudo xohlasa Moskvadan Toshkentga qarab yo'l oladi nasib bo'lsa. Agar ketadigan bo'lsanglar mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Bilet olib Esanamon uylarga yetib olasizlar. Yana ham har xil mashinik, posrednikka uchrab qolmanglar. Mana O'zbekiston avtobusimiz ana kak pavoja kirib keldi. O'kizga aytaykaniz. Hop, hozir aka 1 minut, hozir. Hozir 1 minut. Aytadi. Ana nasib bo'lsa O'zbekiston avtobus nomeri aka. Telefon qilaverasizlar nomerga ekrandagi raqamlarga qarab telefon qilaverasizlar, o'zimiz bilet taxlaymiz akajonlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 6-noyabr 2022-yil. Moskvadan Toshkentga qarab mana avtobusimiz kirib keldi. Xudo xohlasa 1 soatdan keyin yo'lga chiqadi. Agar bilet kerak bo'lsa mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Mana O'zbekiston avtobusi bilan bemalol uylaringizga yetib olasizlar xudo xohlasa. Yana har xil mashinik, posrednikka uchrab qolib azob yeb yurmanglar. Sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 6-noyabr. Avtobusimiz Moskvadan Toshkentga qarab yo'l nasib bo'lsa. Aka bugun chiqsa nechchi? Nechchi bugun? Bilmasam, Ketovskiyga nechchi bugun? 6. 6-noyabr, to'g'rimi? Qayerga ketyapsiz? Samarqand. Samarqand. Qarang, mana shu haqqoni ekanmi? Haqqoni aka, bemalol ishonib. Ishonsa bo'lar ekanmi? Sizdan keyingi vatandoshlarga ishonishimiz uchun mana shu videoni olyapmiz. Haqqoni ekanmi? Biletni necha pul oldingiz? 8100. Rahmat sizga. Mana aziz vatandoshlar, mana avtobusimizning ichi, ko'rinishi. Xo'sh. 51 o'rindiqdan iborat. Mana oldin tomonini ko'rsatsa, samolyotdan kamchiligi yo'q. Mana har bitta o'rindiqqa mana zaradchiklari bor. Mana zaradchiklari ishlayapti. Suv, kofe, choy ichib ketgan sharoiti bor. Mana issiq suv, sovuq suvni sharoiti. Mana pastda tualeti bor. Televizori bor. Mana ham oldida mana televizori bor. Agar bilet kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon hamma uy-uyiga yetib oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanlovda adashmaylar bilet olishda. Aziz vat Moskvadan Toshkentga qarab mana avtobusimiz jo'nadi. Nasib bo'lsa mana bugun 6-noyabr. Xudo xohlasa 9-noyabrga O'zbekistonimizga o'tadi xudo xohlasa. Mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon ham